Zo'r bo'ldi o'yin. Kecha вообще zo'r bo'ldi. Bolalar, kech qolmadimmi? Futbol o'ynaymizmi? Aziz, Samza bilan o'ynamaysan. Nega? Kiyimingni qaragin, forma yo'q. Oyoq kiyimingni qara, krossovkan ham yo'q. Bor, o'zingga forma olib kel, yetim. Ham keragi bor. Azizbek, Oyi, bolam, yig'lama, xo'p? Men senga eng chiroyli formani olib beraman. Hamma havas qiladi, xo'p? Yig'lama, bolam. San ham xafa bo'lma, bolam. Man ham yoshligimda futbolga qiziqardim. Lekin ota-onam bo'lsa ham menga ham forma olib berishga ularning sharoiti bo'lmagan. Mana men bilan ol. Sani ham futbol o'ynashga hamma narsang bor. San ham shu bolalarga o'xshagan bir xil bolasan. Ulardan kam joying yo'q. Rahmat, aka. Rahmat sizga. Yetimning boshini silasang, hayotning qadrini bilasan.